Muborak Ramazon oyi davom etmoqda. Aksariyat ro'zadorlar ish kunini yakunlab iftorlikka shoshiladi va shubhasiz, ayniqsa haydovchilar, avtomobil boshqaruvidagilar tezlikni me'yordan oshirib, turli ko'ngilsiz holatlarga sababchi ham bo'lishmoqda. Ayniqsa sabr toqatimiz sinaluvchi ushbu muqaddas oyda yo'lovchi yu haydovchilar harakat chog'ida ham vazmin bo'lishlari ayni muddaodir. Albatta, Jizzaxdagi yo'l transport hodisasi ham harakat ishtirokchilarining shoshilishi oqibatida sodir bo'lgan. Achinarlisi, Nexia 2 mashinasi va bir yo'lovchi yonib ketgan. 3 kishi esa shifoxonaga yotqizildi. Batafsil navbatdagi lavhamizda. 17-aprel kuni soat 19:20larda Jizzax viloyatining Zafarobod tumani hududidan o'tuvchi Paxtakor Chimqo'rg'on Zafarobod Gagarin 4R197 avtomobil yo'lining 1-kilometrida Zafarobod tumani Samarqand mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1974-yilda tug'ilgan haydovchi Nexia 3 rusumli avtomashinasini Zafarobod tumanidan Paxtakor tumani yo'nalishi bo'ylab boshqarib ketayotgan vaqtda qarama-qarshi yo'nalishdan harakatlanib kelayotgan Zafarobod tumani Yorqin shaharcha fuqarolar yig'inida yashovchi 1964-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan Nexia 2 rusumli avtomashinasining harakatlanish bo'lagiga, ya'ni qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketib to'qnashgan. Oqibatda Nexia 3 rusumli transport vositasi yo'lning chekka qismiga chiqib ketib bir necha bor ag'darilgan. Nexia 2 rusumli transport vositasi esa yonib ketgan. Natijada Nexia 3 rusumli avtomashina salonida bo'lgan Zafarobod tumanida yashovchi 80 yoshli yo'lovchi olgan tan jarohatlari bilan vafot etgan. Ushbu mashinada bo'lgan yana bir nafar hamda Nexia 2 rusumli avtomashina salonida bo'lgan 2 nafar fuqaro olgan tan jarohatlari bilan Zafarobod tuman tibbiyot birlashmasiga yotqizilgan. Soha xodimlari tomonidan sodir etilgan yo'l transport hodisasi kelib chiqishining asosiy sababi yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilganda Aynan o'sha Nexia 3 rusumli transport vositasining haydovchisi bilan olib borilgan suhbat davomida transport vositasida bo'lgan yo'lovchi iftorlik vaqti yaqinlashayotganligi va haydovchiga transport vositasining tezligini oshirishlikni va tezroq harakatlanishligini so'ragan. Va albatta Nexia 3 rusumli transport vositasi haydovchisi o'sha tezlikni belgilangan me'yordan oshirishi va o'zidan oldinda harakatlanib kelayotgan transport vositasini quvib o'tish qoidalariga amal qilmaslik oqibatida qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Nexia 2 rusumli transport vositasining yo'liga chiqib ketishi natijasida to'qnashuv sodir etilgan.